Assalomu alaykum. Vahobjon, sog'liqlaringiz yaxshimi? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Allohga shukr. Kayfiyat yaxshimi? Zo'r. Ag'a, xudo xohlasa, iyun oyida Lider maishiy texnika do'konida nechik chegirmalarni qilib beramiz yurtdoshlarimiz uchun? Ag'a, bugun yangiliklarni вообще zo'rlari bor. Assalomu alaykum, yurtdoshlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Bizning Lider magazinimiz mijozlari, og'amizning подписчик lari. Sizlar uchun ajoyib bo'lgan zo'r yangiliklarni tanlab qo'yganman. Ag'a, bilasiz, hozir bozorda hozir yutib kelib turibmiz. Hamma narxsida, narxsida, aksiya, aksiya, aksiya bo'lib yotibdi-ku. Lider magazin, bilasizlar, tayyorlanib, shu narsaga tayyor bo'lib, keyin video chiqaramiz, keyin aksiya qilamiz. Bugun narxni sindiramiz, aksiyani ham qilamiz, ag'a. Iso. Ko'plar "Подарок qo'shib beraman man", dedi, yanında dedi, "Narxni sindiraman", dedi. Подарок ni ham qo'shamiz, narxni ham sindiramiz. Uni hozir guvohi bo'lsangiz uchun videoni oxiridan ko'rishingizni tavsiya beraman, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, no deydi, shu videomiz emas, sizlar uchun ajoyib bo'lgan zo'r kommentariya shou qo'yib berajakman. Hali unaqasi bo'lmagan to'g'risi. Kichkina mayda juda sog' emas. Zo'rlarimdan kommentariya shou uchun ham подарка larimiz bo'ladi. Hisob. Yangiliklarni dimiz yomoni bo'lgan. Nima uchun desanglar, sizlar uchun Toshkentga borib izlanib, katta объем da yuklanib kelganmiz. Shuning uchun bu safar endi qo'rqmang, подарка taklif etib bilamiz sizlarga. Shuning uchun bir chetdan boshlaymiz. Hozir bilasizlar, холодильник sezon, konditsioner sezon, kirmashan turibdilar ko'plar. Endi bu narsalarni, xudo xohlasa, почти muta qoladi sizlarga. Uning uchun kalkulyator olingdan videoni bir yaxshilab o'rnatib o'tirib ko'rsanglar, xudo xohlasa, sizlar manfaatli bo'lgan video bo'ladi, xudo xohlasa. Shuning uchun bizlarga layk bosib, подписка tashlab qo'ydik, ammo подписка bo'lib tursanglar, sizlar o'ylagan holatda ishni o'zimizni boshladik, hozir aksiyalarimiz. Ag'a, bir chetdan boshlab boshlaylik. Hozir bilasizlar, холодильник sezon. Birinchi bo'lib konditsionerdan boshlaylik. Bu yoqda konditsionerda bir narsalar yonib yotibdi, qarang. Oh. Подарка larim bu. Подарка lar yonib turibdi, yonib, og'a. Meni aldab turibdi bular. Endi qarang, og'a. Bu o'z yo'laman. Ya aytib turibman-ku men sizga. Ko'pchilik aytadi, Lider magazinda deydi, borsam bo'ladimi deydi. Подарка lar deydi, narsani ustiga qo'yilgan bo'lishi mumkin deydi. Ya bo'lmasa deydi, qo'shib berilib turgan narsalar sifatsiz bo'lishi chiqarib bo'ladi. Lekin bu safar hamma narsani ko'rsatib, tushuntirib, hamma narsasini chiroyli video ishlayapmiz sizlar uchun. Qarang, yurtdoshlar, hozir konditsioner sezon. Konditsioner sezonda, bilasizlar, hamma hozir konditsioner olib turibdi. Tamam. Hech kim ham ota-onasi uyida issida qo'yasi kelmaydi, farzandlarini issida qo'yasi kelmaydi. Shuning uchun, yurtdoshlar, konditsioner olaman deb yurgan bo'lsanglar, bizada xohlagan turingizdan, xohlagan assortimentdan bor. Konditsionerni hozirgi kunda turlari juda ko'payib borayotir, lekin sifatlilari kam. Ichida sanoqli. Nima uchun deydigan bo'lsanglar, yurtdoshlar, hozir bu kompaniyalar bir-birisidan raqobatlashib turib, narsani arzonlatib turibdilar, lekin narxi tushgandan keyin sifat ham tushib qolib turibdi. 12 lik bo'ladi, lekin motorlari juda kichkina bo'lib turibdi. O'zi 12 lik konditsionerlar 30, 35, 40 kvadratlik zo'r effekt berishi kerak, lekin 20, 25 kvadratlik zo'r effekt beradi. Nima uchun desangiz, narxi arzon, lekin sifat ham shunga yarasha bo'ladi, og'a. Endi nima deyapman, og'a? Bularni hozir bir chetdan masalan narxini aytaman. Bizadan kelib oladigan bo'lsalar, 100% sifat bilan uydan qurib solib beramiz. Bu nechik bo'ladi, og'a? Bir dona konditsioner xarid etsalar, доставка, установка lari mutlaq tekin bo'ladi. Bundan tashqari o'zini 3 yillik garantiyasi bo'ladi. 3 yil garantiyadan tashqari yana 2 oy sinov muddati bo'ladi. 2 oy ishlatib ko'rasizlar. Agar 2 oy ichida shu narsa past tokda ishlamasa, effekt zo'r bo'lmasa, yaxshi sovutmaydigan bo'lsa, biza almashlab beriladi. Keyin qishni garantiyasini aytdingni, yozni garantiyasini aytdingni, qo'l qo'yib pechat bosib beramiz. Bu og'izda aytilmaydi. Конкретно dokumentlashtirib, pechatimizni bosib, chiroylatib uyingizga olib borib ko'rsatib beramiz, do'stlar. Shuning uchun endi bu daraja garantiya qo'yganimizdan keyin sizga hech kim yomonni tavsiya qilmaydi. Biza qo'ldan kelgancha sizlarga eng zo'rni tavsiya qilamiz. Nima uchun? Mijozlarimiz ko'paysin. Bizadan og'a inson boshqa birovga yana reklama etsin. Boshqa birovning yonida tavsiya etib kelsin deb turib, yurtdoshlar, sizlar uchun eng zo'rlarini qo'ldan kelgancha tavsiya etib beramiz. Endi ko'p so'ylamay narxlarni o'tamiz. Tamam. Keyin yanında aksiyalarni bilan tanishtiraman, xudo Hisob. xohlasa. Qaranglar, подарки degan narsa nodan gap chiqadi? Shuning uchun ozgina ma'lumot bering. Shu kompaniyadan borib turibsiz, 50 dan olsangiz boshqa tur baho beradi, 100 dan olsangiz boshqa tur baho beradi, 500 dan olsangiz boshqa tur baho beradi, yurtdoshlar. Bilasizlar, bizning Lider magazinimizda 5 tana filiali bor. Shu 5 tana filialni объемный bir vaqtning o'zini olingandan keyin bularda скидка ni, chegirmani kattasini olamiz. Shundan keyin sizlarga takliflarni kattasini beramiz, yurtdoshlar. Ko'pchilik yonida подарка larni berib turibdi, yo narx navosi sindiradi, narxini aytadi, lekin birsini yo ikkisini aytadi. Men sizlarga bugun hammasini narxini aytaman. Hammasini narxini aytib turib, yanında подарка si bilan qo'shib beraman. Hisob. No dedi. Menda dedi, narx arzon dedi. Sizlarga xohlasanglar narxini arzon beraman. Xohlasanglar yanında подарка bilan beraman. Bir chetdan ketamiz qanaqa. Boshlaymiz. Zifler kompaniyaning 12 lik razmeri. Hop. Invertor motori narxi 5 million 200, 5,5 million so'm satilgan. Hozirgi kunda 4 million 500 ming so'm. Royson kompaniyamizki 12 lik размер i. Bularimiz vaqtida 4805 million sotilgan, hozirgi kunda 4 million so'm. Hoffman kompaniyamiz 12 liki narxi 4 million 700 ming so'mdan. Chigo firmamizni 12 liki 4 million so'mdan. Greylarimiz bor 4 million 200 ming so'mdan. Rolls kompaniyamizki bor 4,5 million so'mdan. Samsung kompaniyamizki bor 4,5 million so'mdan. Shivaki kompaniyamizki bor 4 million 700 ming so'mdan. Rosso kompaniyamizki 4 million so'mdan. Avalonimiz 12 lik narxi 6,5 million so'mdan. Artel'in 6 xil modeli bor. 3 4 million so'mdan boshlab ta 6 million 200 ming so'mga degan modellar bor. Yurtdoshlar qaysini bahosini ayting? Aytinglar qani? Hammasini bahosini aytaman. 18liklarimizni narxlari ham 5 million 300 ming so'mdan boshlab ta 9,5 10 million so'mga degan 18lik konditsionerlarimiz bor. Endi размер ina qarab, sifatına qarab baholari o'zgaradi, yurtdoshlar. Endi qaranglar, do'stlar. No dedi? Narxlarni eshitdinglar. Dastlabki установка si mutlaq tekin bo'ldi. Yanında nov qo'shib berasan deganlar uchun Asosiy narsa. Asosiy yerine geldik. Biz o'zi lider magazinimiz shu bilan ajralib turamiz, подарка bilan. Endi qaranglar, do'stlar, bir dana xohlagan turidan bir dana konditsioner xarid etasizlar, yonida ajoyib bo'lgan ikki kamerali холодильник tekin. Yo'q. Ova. Bir dana konditsioner oladilar, bir dana холодильник i, bir dana avtomat, bir dana televizor, xohlagan birsa saylab oladilar. Uchisidan eng zo'rlarini qo'ygan mana bu televizor ham smart Android голосовой, eng so'nggi chiqqan ama ekran защита lar ham bor bu narsangizda. Ha, shundan Вообще bilasizlar. Мощный si. No deydi? Televizorni ham eng zo'rini qo'yganman. Avtomatni ham yaxshisini qo'yganman ag'a. Холодильник dan Zifler kompaniyamizni bo'yi 1,5 metrlik xilisi bo'ladi. A плюс kategoriyada ishlaydi. Umuman tok saylanmaydi. Холодильник dan eng zo'ri bo'lgan. Bir dana konditsioner xarid etib turibsiz, yonida bir dana холодильник yoki bir dana avtomat yoki bir dana televizor egasi bo'lasiz, bo'ldi. Bir dana 4 millionlikini olasizmi? 5 millionlikini olasizmi? Dastlabki установка lari mutlaq tekin bo'ladi, do'stlar. Yonimdan 3 dana bir sovg'ani zo'ridan saylab olasizlar. Bundan tashqari barabandan ham sovg'asi bo'ladi. Yurtdoshlar, bilasizlar, barabanimizdan Spark turibdi. Spark nima egasi bo'lishingiz mumkin siz? Gentra utdilar. Ava, Gentra namuna utding ag'a. Endi barabandan sovg'asi bo'ladi, do'stlar. Barabanni aylantirib no deydi, agar arzonroq sovg'a tushib qolsa, xudo xohlasa o'zim sizlardan zo'rlarni almashlab beraman. Endi qaranglar, do'stlar. Konditsioner oldingiz, xo'p. Mana uyingizda ko'rib. Uka, meni uyimda холодильник im ham bor, kir mashinam ham bor, men televizorim ham bor. Manga boshqa narsa kerak deganlar uchun холодильник ni shunday ichini ochasizlar, ichidan 3,5 million so'm pul chiqadi. Hisob. 3,5 million so'm. Ya'ni siz 4,5 million so'mga bir dana konditsioner olib turibsiz, yana 3,5 million so'm pulni qo'lingizga qaytarib berib turibman. Buni narxi sizga 1 million so'mga tushadi, do'stlar. 1 million so'm uyingizda dastlabki установка bo'ladi. Eng 3,5 million so'm pulga o'zingiz xohlagan bir narsani o'zingiz sotib olasiz. Xohlasangiz kattaroq холодильник oling. Voucherdan. Oling. Xohlasangiz ustuna ozroq qo'shib kattaroq холодильник, xohlasangiz ustuna ozroq qo'shib televizorni kattasini oling. Xohlasangiz ustuna ozroq qo'shib turib kir mashinani вообще 10 kilolik yo 12 kilolikni oling, o'zingiz bilasiz, yurtdoshlar. Mening taklif faqatgina Lider magazinda bo'ladi, do'stlar. Videoni shu yoqqan bo'lsa, bir dana like bosib qo'yish yoddan chiqmasin, do'stlar. Konditsionerlarimiz yana aytganimdek 12 lik deysan, 18 likmi, 24 likmi, hamma turidan topiladi. Kelib turib, "Vahobjon uka, mani uyimni kvadrati tushunding, uyimda gaz bormi, yo'qmi, свет imi mindik" desanglar, o'zlarimiz chiroyli ma'lumot beramiz, do'stlar. Xohlagan bir turlaringizda uyingizda o'zlarimiz dastlabki установка qilib beramiz, yonida ko'rib turgan ajoyib bo'lgan sovg'alar bilan uyingizga o'zlarimiz yetkazib beramiz. Endi navbat холодильник larga bo'ladi, og'a. Boshlaymiz. Холодильник lardan, yurtdoshlar, assortimentda вообще muammo yo'q. Qaysi brendniki kerak? Shivaki desalarmi? Besson kompaniyaniki, Brusa, Leader, Energy kompaniyaniki, Hisense kompaniyaniki, LGniki, Ziffer kompaniyaniki, Samsungniki, Volvo kompaniyamizniki hamma turidan bor, do'stlar. Endi bu холодильник lardan, yurtdoshlar, aytganimdek sizlar uchun borib turib, объем yopib turib, chegirmani zo'r etdikda, o'zimizga qolib turgan shu chegirmani, yurtdoshlar, sizlarga berib turibmiz. Nima uchun? Hozir bilasizlar, raqobat kuchli. Shuni hisobini biz chegirmaga sizlarga ajoyib bo'lgan sovg'alarni qo'yib beramiz. Qaranglar, do'stlar. Boshda aytganimdek narx-navo ayting. Ko'pchilik ham narx-navo aytmaydi, подарка sini to'ldirib tashlaydi. Yo'q, bunday emas. Boshda narx-navo qiziq xalqimizga. Boshda xalqimiz narx-navoni ko'rsin, boshqa magazin bilan solishtirsin, keyin magazinga kelsin, do'stlar. Shuning uchun masalan hech qachon shu eshikdan norozi etib qaytarmayman, do'stlar. Narxlarni ko'rib chiqamiz, bo'ldi. Samsung kompaniyamizga bor. Birinchi bo'lib Samsungdan boshlaymiz. Bo'yi 180 lik. Bo'yi 185 ekan. Bularimizni inverter motor 10 yil garantiyali xilisi, xohlasanglar tabloli, xohlasanglar tablosiz xilisi bor. Narxini eshitib turinglar, do'stlar. Samsungning bahosini bilasizlar hammang. 8,5 million so'm, 8 million 300, 8 million 200 ming so'm sotib o'tiribdilar. Eng arzon sotilgan yeri. Endi bizani magazinimizdan kelib turib 7 million 600 ming so'mdan xarid etsanglar bo'ladi. Hisob. 7 million 600 ming so'mdan hali bu bo'lmadi emas. 7 million 600 ming so'm ichida nov taklif bor. Nov подарка lari bor, hozir aytaman uni. Samsungdan boshqa bir yana. Katta gigant холодильник deysizlarmi? Bularimiz ham narxlari 12 million so'm, 13 million so'm sotilgan vaqtida sizlar uchun shuni bahosini ham 9,5 million so'm qilib beraman. 9,5 million so'm. Artel kompaniyamizniki bor, bo'yi 190lik, 10 yil garantiyali, no frost keladi, ichlari metal coolingni. Bularimiz ham narxlarini любой magazinda ko'rsanglar bo'ladi. Narxi 7,5 million so'm, 7 million 700 ming so'm ko'rdim o'zim. Lekin yurtdoshlar, mani sizlarga berib turgan chegirmamda 6 million 800 ming so'mdan xarid etsanglar bo'ladi. Keyin bu yerda Vestel kompaniyamizniki bor. Турецкий. Bularımızdan bo'yi 190lik, pasti морозильник, yuqori холодильник bo'ladi bularni. Чисто Turkiyani o'zidan kelgan. Endi qaranglar, do'stlar. Narxlari 6,5 million so'm, 6 million 800 sotilgan edi-ku. Endi sizlar uchun shuni, yurtdoshlar, yarim 5,5 million so'm qilib beraman. 5 million 500 ming so'm. Endi qaranglar, do'stlar. 5 million 500 ming so'm oldim. Yanında no taklif bor deysizlarmi? Keyin ag'a, shu taklifdan cho'zmaydi, ko'rsating ag'a. Kelib turib 5 million so'mdan yuqori bo'lgan istalgan bir холодильник ni xarid etsangiz, yurtdoshlar, yanında ajoyib bo'lgan bir dona gaz plitasi yokida bir dona 43 televizorni istalgan bir turidan o'zingiz saylab olishingiz mumkin. Umuman gap bo'lishi mumkin emas. Endi qarang ag'a, hali bu qiziq yeri alindi. Ya bu gaz plitalar eng zo'ri, Energy kompaniya, bu под заказ ishlangan. Ishlarni listlar ham, в общем, biokeramika ishlangan. Hamma yer sifat, в общем, zo'r. Bir dona gaz plita oladilar. Agar gaz plitam bor deganlar, bir dona 43 televizor oladilar. Endi shu o'rinda yana bir narsa aytacakman, og'a, meni izlab keladilar, ko'p bilasiz. Odam ham ko'p, ko'pchilik bilib qoldi. "Vahobjon, seni izlab keldim. Men seni hurmat etaman. Saidxonni kanalidan ko'rib keldim. Xorazmdan kelib turibman yo viloyatlardan, uzoq yerlardan kilometr bosib kelib turibman" deganlar uchun, og'a, yonimda bir dona Samsung пылесос ini ham qo'shib beraman, og'a. Hisob, Enang. hisob. Bir dona 5,5 million so'm холодильник yopib turibdilar. Bo'yi 190lik katta холодильник yopib turibdilar. Yonimda ajoyib bo'lgan bir dona gaz plita bilan bir dona пылесос i yokida bir dona пылесос i bilan bir dona 43 televizori yonida shunday tekana bo'lib turibdi. Hisob. Endi og'a, bundan ham zo'r taklif beraman. Ya aytganimdek, "Uyimda gaz plitam bor, mani пылесос im ham kerakmidi" deganlar uchun Vauchermi? Vaucher, og'a. Vaucher hozir hammaga yoqib turibdi. Shundan keyin, og'a, vaucherni yana men aytaveraman. Ina bu eng zo'r gaz plitalarimiz hozirgi kunda 3 million so'm sotib turgan. Пылесос imiz ham 1 million so'm sotib turgan, og'a. Buni narxini tushirmagan holatda klientlarni o'zimdan sotib olaman, og'a. Пылесос ini 1 million so'm olamiz. Gaz plitasini yoki televizorni 3 million so'm sotib, 4 million so'm, og'a. Shu ikkisini sotib olaman, og'a. Enang. Hisob. Bu degani nima degani? Qarang, yurtdoshlar. Ya bu hozir Atlant холодильник imiz. Misol uchun, bularimiz ham vaqtida 7 million 800, 8 million so'm sotilgan. Hozirgi kunda narxini 6 million 800 ming so'mga tushirganman-ku. 6 million 800 ming so'mga xarid etib turib, yonida yana 4 millionlik narsa tekin olsanglar bo'ladi. Холодильник почти 2 million 800 ga tushib ming so'mga turibdi. Tushib turibdi bu холодильник ingiz. Biringni imkoniyat, biringni shonasdan Moh Lider magazinda bo'ladi, biringni yangiliklar keyin boshqalarda bo'ladi. Xudo xohlasa, yana kelaverasizlar, aytganimdek, gigant katta холодильник larimiz ham bor. Pozitiv холодильник larimiz arzonroq 5,5 million so'mdan, Samsung'ning boshqa tur modellari 7 million 800 ming so'mdan, do'stlar. Xohlagan sifatingizdan, xohlagan turingizdan topiladi. Endi og'a, kelgan bu yerda kichikroq холодильник larimiz so'raganlar ham bo'lishi mumkin. Bu yerda misol uchun ko'ri katta холодильник lar bor ekan deganlar, bu yerda yana бюджетный variantda kichkina холодильник larimiz bor. Бюджетный variantda kichkina холодильник larimiz bor. Yurtda toza xo'jaliklarimiz uchun, yangi oilalar uchun, xudo xohlasa, bularni narxini вообще keskin tushirib tashlaganman. Evet, yana Brusa kompaniyamizniki bor. Narxi 4 million 200, 4 million so'm, 4,5 million so'm sotib o'tiribdilar. 3 million 200 ming so'm olsanglar bo'ladi. 3 million 200 ming so'm. Ferre kompaniyamiz LG kompressor пылесос, bu ham ikki kamerali пылесос bo'ladi. Yuqori морозильник, past холодильник bo'ladi. Do'stlar, buni narxini eshitinglar. 3 million, 3 million 200 sotishim kerak edi. Sizlar uchun shuni xalqimiz uchun 2 million 300 ming so'mdan qilib beramiz. 2 million 300 ming so'mdan. Lider kompaniyamizniki bor. Bu yerda Artellarimiz bor 2 million 900 ming so'mdan. Brusalamiz bor 3 million 600 ming so'mdan. Bu yerda yana Besson kompaniyamizniki bor 2 million 700 ming so'm. S-Smartlar bor 2 million 700 ming so'mdan. Optimalar bor 2 million 700 ming so'mdan. Yurtdoshlar, qaranglar. Hammasini Bo'ldi. servis xizmatlari bor, ang. Hammasini servis xizmati bor. Endi qaranglar, xo'p, mana bu narxini tushirib tashlabsan, 2 million 700, 2 million 300 ming so'm ekan. Bularga подарки yo'qmi deganlar uchun aytganim deyim. "Vahobjon, seni izlab keldim" deganlar uchun yanada bir dona Samsung пылесос ham qo'shib beraman, og'a. Hisob. 2 million 300 ming so'mga bir dona Samsung пылесос, menimcha, hali hech kim chiqarmadi, hech kim taklif bermaydi ham. Shunda necha so'm Faqatgina oshadi? Lidl magazinda 500 ming so'm olib ketish oshadi mumkin, og'a. холодильник. Ko'rib turibsizlar-ku, xudo xohlasa. Холодильник lar menimcha hamma narsa ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Agar kimadir холодильник da kamis bo'lib qolgan bo'lsa ma'lumot, kimadir nechik modeli kerak bo'lsa, bemalol bizani Telegram, WhatsApp nomerimizga yozadigan bo'lsanglar, hammasi haqida chiroyli ma'lumot beramiz. Endi kir mashinalarga o'tamiz, og'a. Endi kir mashinalarning assortimentini ko'rsataman, og'a. Bu yerda xohlagan turlaridan, xohlagan kilosidan hammasidan topiladi. Bu yerda yana qaranglar, Laretto desalar, TCL, Samsung, LG, Samsung yana, Artel, Premier, Rus, Hisense kompaniyaniki, Vestelniki, Monix kompaniyaniki, Brusaniki, Ario, Immer hammasidan topiladi. O'zbekistonda necha turi bo'lsa, hammasidan bor, yurtdoshlar. Hammasi sizlar uchun ikkab qo'yganmiz shu narsani. Endi qarang, hozir kir mashin sezon, to'g'rimi? Aa. Ko'pchilik bizada urf odat bo'lib qolgan, hamma qizini sepini kir mashin qo'shib beradi. Qizim qiynalmasin meni deydi. Endi no deydi, to'y aytayotgan odamga bir qusham cho'p tashlab ketadi deydi, yordam etib. Biza, xudo xohlasa, yordamni zo'rini qilamiz. Xalqimiz uchun. Bir duo aytib qo'ysanglar bo'ldi, xudo xohlasa, sizlar uchun aksiyani zo'rini kir mashinlarga qo'yib beraman, do'stlar. Hozir nima uchun deydigan bo'lsanglar, chunki ko'p odam aytganimdek qizlar sepini olib turibdi-ku. Qizingizga birdan avtomat kir mashin olib bersangiz, yonimdan mendan sizga to'yana zo'r sovg'alarni tayyorlab qo'yaman. Hozir video davomida ko'rsataman. Yana aytganimdek, men boshlanarib qaytaman, keyin подарка ni aytaman. Narxni ham aytamiz, подарка ni ham aytamiz. O'zingiz kalkulyator urib turib, agar to'g'ri keladigan bo'lsa, kelib olib ketishingiz mumkin. Qarang, bir chetdan ketdik. Vesta kompaniyamiz 8 kilolik narxi 5 million, 5 million 200 sotilgan edi, 3 million 900 ming so'mga. Vestamizni 6 kiloligi narxi 4 million so'm, 4 million 200 sotilgan edi, narxini 3,5 million so'mga tushirganmiz. Monix'ni 7 kilolik ag'a, bularimiz ham A+ kategoriyadagi, narxi 4,5 million so'm deb yanına подарок qo'shib berib o'tiribdilar. Yo'q, bizada 3,5 million so'm. 1 million so'm arzon boshqida. 3,5 million so'm 7 kiloligi. Ebeda 7 kilolik Immer kompaniyamiz bor, 3 million 900 ming so'mdan. LG'larimiz bor, 8 kilolik 5 million 700 ming so'mdan. TCL kompaniyamiz bor, bahosi 4,5 million so'mdan. Samsung kompaniyamiz 5 million 200 ming so'mdan. Ebeda Artel kompaniyamiz bor, 8,5 kilolik. Narxlari 5,5, 5 million 900 sotilgan edi. 4 million 900 ming so'mdan qilib beramiz ag'a. Premierni 8 kiloliklari bor. Balanın bahosi o'zi 5 milliondan ziyod sotilgan edi, 4,5 million so'mdan qilib berib turibmiz. Yurtdoshlar, hozir aytaman desam, hammasini aytaman. Vaqt cho'zilib ketadi. Kimadir yoqadi, kimadir yoqmaydi. Endi qaranglar, do'stlar. Bizadan kelib turib, birdan avtomat xarid etasiz. Endi avtomatdan necha kilo bo'ladi? Qaranglar. Bu yerda 8 kilolik ham bor, 6, 7 kilolik ham bor-ku. Ag'a, 6, 7 kilolik ag'allara, 6, 7 kilolik ag'allar ag'a, bir dana духовка pechkasi, турецкий, bir dana Samsung пылесос i, bir dana термопод i, bir dana свисток choynaki, bir dana utuki, bir dana utuk stoli, bir dana сушилка si, bir dana qizamiz uchun ajoyib bo'lgan zo'rna fen ag'a. Yani bu hammasi qizni sepine kerak narsa, to'g'rimi? Ha. 3,5 million so'm bir dana narsa avtomat olib turibdilar ag'a, yonida shuncha подарка. Qo'shib berib turibdi. Endi qaranglar. 3,5 million so'm bir dana 7 kilolik kir mashina olib turib, shu подарка lar bilan arzisa, shunda bir dana layk bosib qo'yish yoddan chiqmas, yurtdoshlar, hammasi sizlar uchun bo'lib turibdi. Endi bular bulardan boshqacha ekan-ku deganlar uchun bular 8 kilolik kir mashinalarimiz, xudo xohlasa. 8 kilolik 5 million so'mdan yuqori bo'lgan xohlagan bir avtomat kir mashinani xarid etsalar, yonimda bir dana духовка pechkasi, bir dana ajoyib bo'lgan микроволновка si, bir dana Samsung пылесос i, bir dana bu hamma ayollarning orzusi пар utuki. Gimnastik qo'yib turib, xohlagan palto deysalarmi, xohlagan gimnastik utuk bosib beraveradi. Ajoyib. Bir dana сушилка si, undan sonra tashqari barabanlar sovg'asi, доставка, установка lari hammasi ichida bo'ladi, do'stlar. Hisob gap bo'lishi mumkin emas. Ko'ringlar, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha hammasi haqida ma'lumot berib turibmiz. Endi ag'a, televizorlar ham o'tdik, televizorlarni bir qator tushuntirib o'tdik. Televizorlarimizdan вообще zo'r aytib qo'yganman. Kelganlar. Televizorlarni yurtdoshlar xohlagan размер topiladi. 65lik desalar, 55likmi, 50likmi, 75mi, 85mi, 100 dyumlik desalar, hammasidan topiladi. Самый главный si безопасный uyingizga olib borib, доставка, установка qilib beriladi. Mutlaq bepul. Любой yerdan 500 ming so'mdan 1 million so'mga arzon olasiz, yanında вообще zo'r подарка lari bilan olasiz. Endi qarang. 50 dyumlik televizor 120 lik bo'ladi. Mushtan musha 120 chiqadi. Narxi 3 million 300 ming so'm. 4 million so'm sotib o'tiribdilar, 4,5 million so'm, 3 million 300 ming so'm. Ya bu yana 4,5 million, 5 milliondan sotib turgan televizorlarimizni 3,5 million so'm aytib beramiz. Hisob. 5 million, 5,5 million so'mlik televizorlarga 4 million 200 ming so'mdan aytib beramiz ag'a. 50 dyumlik televizorlarimizda arzon 3 million 300 dan ta 6,5, 7 million so'mga deyin bor. 55 lik bundan kattaroq televizorlarimiz 140liklar narxi 6 million, 5 million 800, 5,5 sotilar edi ag'a sezonda. 4 million so'm. Hisob. 4 million so'm. LG dedilar ko'p odam. Yine LG'ni originali. Eng so'nggi chiqqani LG'mizni narxlari 7,5 million, 7 million 800, 8 million so'mga sotilib turgan edi. Sizlar uchun, yurtdoshlar, 6 million 500 ming so'mdan qilib beramiz katta LG'mizni. Bu yerda Hoffman kompaniyamizki bor, 4 million 700 ming so'mdan. Bu yerda 65 lik televizorlarimiz bor. 65 lik televizorlarimiz, bilasizlar, hammasi 8-9 million so'mdan boshlanadi. Endi 5 million 800 ming so'mdan boshlanadi. 5 million 800 ming so'mdan 65 liklarimiz boshlanadi, ta 12-13 million so'mga deyin bor. Chunki bu yerda Xitoyniki ham bor, O'zbekistonniki ham bor, турецкий ham bor, российский ham bor. Indoneziyan bor, har turidan bor, do'stlar. Endi qaranglar, xohlagan bir telefonni xarid etasizlar, Lider magazindan но подарка lar ega bo'lasizlar. Ko'ramiz, qaranglar. Bir dana турецкий духовка pechkasi, bir dana tok мясорубка si, bir dana соковыжималка si, bir dana blenderi, bir dana термопота, bir dana chopper i, Oho. bir dana свисток chaniki, bir dana kukmara qozoni, krashteni, доставка si, установка si, barabandan sovg'asi, hammasi ichida bo'ladi, og'a. Почти 10 подарка mi? Og'a, bu hali tamom bo'lgani yo'q hali. Vahobjon, seni izlab keldim. Ya bu подарка laringni berding, yaxshi. Seni nomingdagi подарка ni berganlik uchun bir dana ajoyib Spark Go telefondan beramiz. Hisob. Bu aksiyamiz hammaga ma'qul bo'ladi, chunki bu telefon bergan vaqtimda hamma kelib turib oladi. Siz ham ulgurib qoling, siz bir dana televizor olib turib, eng arzon narxda. Yonimda shuncha sovg'alardan tashqari bir dana telefon ham sizniki bo'ladi, xudo xohlasa. Bu o'zimning nomimdan от души berilib turgan narsa. Bu meni простой emas, buni ochib ko'rsating. Ichida, og'ayning, отпечатки sizlarmi, kamerasi, ichida обложка si, зарядчик, hamma o'zi chiqadi. Bu narsadan 1 yil garantiyasi bor. Shundan. Ko'rdinglar, yurtdoshlar, xudo xohlasa, raqobat nechta narsalar olib keladilar. Bir dana televizor olib tursa, shunchalik sovg'a bo'lib turibdi. Endi 43 200 dollarimiz bor. 43 200 dollarimiz baholarni eshiting. 2 million so'm. Smart xilisi. Endi 2 million 200 ming so'mdan, 2 million 300 ming so'mdan, 2,5 million so'mdan, 2 million 600 ming so'mdan, 2 million 700 ming so'mdan, aka, 2 million 600 ming so'mdan. 43 200 dollarimizni narxlari 2 million so'mdan ta 4 million so'mga deyin bo'ladi. Yanında bir dana kukmara, вообще zo'ridan mont qozoni, bu ajoyib bo'lgan, bu чистый original, og'a. Buni ayollarimiz biladi, yengalarimiz, onalarimiz biladi. Bir dana ajoyib bundan kukmarasidan mont qozoni bilan bir dana kastrol набор i. Ichidan, buni ichidan bir dana emas, bu ichidan 3 ya 4 bo'ladi. Bir dana qozoni, bir dana kastrol набор ni. Undan tashqari krashteni barabandan sovg'asi, bu 43 200 olsam, доставка, установка lar ham bo'ladi, yurtdoshlar. Agar siz Rossiyada yurgan bo'lsangiz, chet davlatlarda yurgan bo'lsangiz, bemalol uyingizda bizdan заказ qilishingiz mumkin. O'zlarimiz olib borib, доставка, установка lik qildirib berganimizdan keyin to'lov qilsangiz bo'ladi, xudo xohlasa. 32 200 olamiz ham, narxlari 1 million so'mdan 1 million 800 ming so'mga deyin. Endi bular ichida krashteni, anteni qo'shib beriladi, barabanlarni sovg'asini beraman. Ajoyib. Endi hamma narsa manimcha kirmashin aytdi, холодильник aytdik, to'g'rimi, og'a? Ava. Endi bu yerda пылесос larimiz bor, пылесос larimiz ham narxlari, buni har xil assortimentdan bor. Bankali deysizlarmi, xaltalimi, chelaklimi? Narxlari 400 ming so'mdan to 2,5 million so'mlik пылесос imiz bor. Pechkalarimiz ham 400 ming so'mdan to 1,5 million so'mlik, palov tovoqlarimiz ham 1 million 200, 1 million 300 ming so'mdan to 2 million so'mlik palov tomatlarimiz bor, yurtdoshlar. Endi qaranglar. Ya aytdim-ku, meni to'g'risi, og'a, siz video chiqardingiz. No deydi, Xorazmdan ko'p yurtdoshlarimiz izlab keladi ekanlar mani. Hammangizga rahmat deyapman, ishonch uchun, shunchalik kilometr bosib bizlarga ishonch bildirib kelganlaringiz uchun hammangizga rahmat. Men no deydi, video davomida xato kamchilik so'zlagan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman. Getirgan vaqt hozir rozi bo'lgan, og'a, sizdan ming ming rahmat, og'a, shuncha kilometr bosib xalqimiz uchun xizmat etib yuribsiz. Yurtdoshlar, bir narsa aytishar ekanim. Ko'pchilik kamid turib kommentariyada fikr bildiradi. Vindi, mindi deb turib. Yurtdoshlar, boshida nima deydi? Kelinglar, ko'ringlar, olmasanglar ham haqiqatmi yo'qmi ko'rasizlar. Kelib turib odamlarni ko'rasizlar. Hozir og'am mening soat 7 da kelib turibdi. 7 dan ham o'tdi soatimiz. Bu narsa o'zini o'zi bo'lib turgani yo'q, yurtdoshlar. Hammamiz shuncha yerdan kilometr bosib kelibsizlar, men ham nomard emasman. Xorazmdan kelib, "Vahobjon, seni izlab keldim" deganlarni men 1 million so'm zarar qilsam ham shundan hech qachon insana yubormaganman. Shuning uchun hammangizga rahmat deyapman. Xudo xohlasa, men izlab keladigan bo'lsanglar, eshigimiz ochiq. Bizning adresimizni topolmay yurmanglar. Bizning bozorimizda, bozorning ichidagi filiali Lider magazinda 453 magazin. Bizlar обязательно telefon etib kelinglar, bolalar ijasi kutib oladilar. Videoni boshidan to'liq qilib tushuntirib o'tganman. Qarang, ila shu videoni boshidan qo'yib beringiz so'zlaganimni. Yurtdoshlar, bu aksiyamizni ulgurib qolamiz. Aksiyamiz o'yna shu oyimiz oxiridan keyin bo'ladi, 30 iyundan keyin bo'ladi, xudo xohlasa. Hammangiz ulgursin deb 30 iyundan keyin qo'ydik. Kelib turib bizdan narsa xarid etib turib, dolib toshib ketishingiz mumkin, og'a. Sizlarga rahmat. Yana aytganimdek, kommentariya shou qo'yaman deb edim. Asosiy kulminatsion nuqta. Og'a, qarang, kommentariya shouga вообще zo'r narsa qo'yaman. Tanlab ham o'tirmayman aynandan. 1 2 3 4 5 6. 6 dona. 6. Bo'ladimi, yana qo'shaymi, og'a? Endi Qo'shing. qarang. Qo'shing dedi. Qarang, og'a. Inoshi подарка larni hammasini, og'a, hammasini e'tibor berdingizmi? 1 2 3 4 5 6 7 8 dana narsani kommentariya shouga ketdi, yurtdoshlar. Iso. Kommentariya shou nechik bo'ladi? Kommentariya ko'p yozish kerak. Shu videoga обязательно like bosgan bo'lishingiz kerak. И shu videoni kamida 5 tana odamga yuborgan bo'lishingiz kerak. Shuning uchun ina shu подарка larni birsi sizniki bo'lishi mumkin. Uyingizda ko'rib o'tirganlar shu bir dona layk bosib turib, videoni 5 odamga berganingiz menimcha qiyin ish emas. Zo'r. Endi shu sovg'alardan biri sizniki bo'lishi mumkin. Og'a, Xudo sizga xohlasa. rahmat. Sizni hurmatingiz uchun mana shu kommentariy, shuni obunachilar uchun berdim. Keyin qachon aniqlaymiz deb yozadilar-ku. Shunda Keyingi aytamiz. videoda Ha, aniqlaymiz, keyingi og'a. videoda. Keyingi videoni aniqlaymiz, og'a. Shu og'amizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Men shu og'amni hurmati uchun, yana sizlar yurtdoshlarimiz, aziz bizani Lider magazin mijozlari uchun ajoyib bo'lgan kommentariy, shu kommentariy, shuni hammasi sizlarga bo'ldi. Ha, максимальный darajada Maksimal. Kommentariyani yozinglar, obunachilar. Bundan hech qanday bizlarga foyda yo'q. Sizlar uchun от души bo'lib turibdi. Sog' salomat bo'linglar, hammangizga rahmat. Og'a, Asa sizlarga обзор rahmat. Uchun katta rahmat, Vahobjon, ishlaringizga omad. Hurmatli yurtdoshlar, ushbu aksiya chegirmalardan unumli foydalanib qolasizlar degan umiddaman. Xayr, sog' bo'linglar.